Assalomu alaykum. Osoyishta yurtda, xotirjamlikda kunlarini o'tkazayotgan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum, bir-biridan mehrini, muhabbatini ayamasdan yashayotgan aziz yurtdoshlar. Efirda gap chiqdi talk show'si. Bugun yana qanaqa mavzu atrofida bular bahslashar ekan, yana qaysi mavzuda janjallashar ekanmiz deya kutib turgan aziz yurtdoshlar. Bugun biz hech qaysi mavzu atrofida bahslashmaymiz, munozaraga bormaymiz. Biz bugun yaxshi tuyg'ular haqida, yaxshiliklar haqida, yaxshi insonlar haqida gaplashamiz. Hozir bilasizmi Jasurbek, mana shu gaplaringizni eshitgan bizni aziz muxlislarimiz, xayriyat deya bor ekan sizlar ku, axir biz jannat monand O'zbekistonda yurtda yashaymiz, bizga faqatgina yaxshi gaplar yarashadi deyayotgan bo'lishsa ajab emas. Balki keling, sen o'zingni maqtama, seni o'zgalar maqtasin shiori ostida bir ish qilaylik, ya'ni studiyamizga kelgan mehmonlardan ayni mana shunaqangi bir chiroyli mavzu atrofidagi fikr mulohazalarini tinglashga o'taylik. To'g'ri, fikringizga qo'shilaman. Demak, biz hozir O'zbekistonni o'z ona vatanidek yaxshi ko'ruvchi insonlarni studiyamizga taklif etganmiz. Demak, hozir ular bilan suhbatga kirishamiz. Marhamat. Bizda studiyamizga birinchi mehmonimiz Ko'paysin opa kelganlar. Assalomu alaykum, Ko'paysin opa. Assalomu alaykum. Menga kulyapsiz. Mikrofonni oling. Marhamat. Ko'paysin opa, siz qanday qilib O'zbekistonga kelib, rus qizi Valentina ismingiz adashmasam, Ko'paysinga aylanib qoldingiz? Endi. Mikrofonga marhamat. Birinchi o'zingizni tanishtirsangiz. Mirzayeva Valentina man. O'zbekistonga 66-yilda xo'jayinim bilan kelganman. Bo'lib armiyaga borganda. O'sha yerda tanishganda keyin yo'q, olib ketaman, turmush quramiz, o'yga bitta o'zim ketmayman deb uydagiga xat yozdim. Valentina, uzr so'rayman, mikrofonni yaqinroq tutasiz. Rasmimni yubordilar. Bo'ldi, mayli, yaxshi ko'rsang, olib kelardilar deyishdida. Oyim bilan dadam bilan bordi. Oldi, endi qaynisinim deyolmayman, hozir sinimlarimday bo'lgan. Nimaki mani ham ko'nglimga qaraydi. Nima qilishsa mansiz o'tmaydi. Valentina opa, mana keldingiz u yerdan, Rossiyadan keldingiz. Birinchi kunlarini eslaysizmi? Qanday qabul qildi bu oila sizni? Rostini aytib bering, marhamat. Endi osmonga yerga tushganday bo'ldim-da, endi tilini bilmasam, nima gapirishyapti, nima deyishyapti. Endi ruscha ham bilishadi, anaqa bir xilli. Xo'jayinim ham anaqa yevropeyskiy nimada o'qiganlar. Endi nima kelib, men ham katta oilada katta bo'lganman. Biz ham 5ta bola bo'ldi-da. Bo'lada bitta o'g'il, 6ta qiz. 7ta farzand. O'shani. Endi xon taxta. Stol stolida o'tirganmiz. Lekin endi qarab, bilmaganimni, tushunmaganimni o'rgatishdi. Shunaqa qilin, shunaqa. Qaynonangiz bilanchi, qaynonangiz bilan. Yo'q, yaxshi edi. Endi yaxshi ayol edi. Farzandlardan nechta sizda hozir? 5ta. 5ta farzand, nabiralar. Nabirali 13ta. 13ta. Hozircha. Hozircha. 3ta varam bor. 2ta navaram o'ylantirdi, 2ta qiz uzatdi. Shu. Valentina opa, mahalladagilarchi sizni yaxshi ko'rishadimi, qo'ni-qo'shnilaringiz? Albatta. Hamimizda ahli yashaymiz. Yaxshi. Keling, mana Ko'paysin opa deb murojaat qildingiz-da boshida. Kim Ko'paysin deb sizga ism qo'ygan? Endi xo'jayinim bitta o'g'il uchun bu jon bor edilar. Oyim, oyalari o'g'liz bitta Ko'paysin deb otini Ko'paysin qo'yildi. Keyin Ko'payish deydilar, 5ta bola. 5ta o'g'il bo'ldi. 5ta o'g'il. Bu jon ham xursand bo'ldi, ana o'g'liz bitta edi, endi anaqa qizlariga. O'g'liz bitta edi, ana ham 5ta o'g'il bo'ldi deb xursand bo'lishdi. Qadamning qutlug' kelishida bu. To'g'ri. Rahmat Valentina. Ko'paysin opa, farzandlaringizga ismlarni kimlar qo'yishgan? Qanaqa qo'yishgan? O'zbekchami yoki ruscha ismlar ham bormi orasida? Yo'q, hammasi o'zbekcha. Katta anaqa. Farzandingiz? Farzandim anaqa. O'zim qo'yganman.
İsimleri kim? Nima qo'ygansiz? Katta o'g'lim Anvar. Anvar. İkincisi Alisher. Üçüncüsü Akbar. Kızlarım Malika Feruza. Zo'r bo'lar ekan-a, rus ayolning og'zidan o'z o'g'limga o'zim ism qo'yganman, Anvar deya. O'zimga qo'yganman. O'zingizga shu ism yoqqan-a? Hech kim qarshilik qilmagan, qo'yaver deyishgan-a? Hech kim qarshilik qilmagan. Hammasi mayli, qanaqa qo'ysaylik, qo'yinglar. Valentina opa, bir savolda, hech ham afsuslanganmisiz O'zbekistonga kelin bo'lganingizga? Yo'q. Afsuslanmadim. Endi turmushim qanaqa yaxshi ko'rib kelganman. Endi ham narsaga chidash kerak, sabrli bo'lish kerak, bilmaganni so'rash kerak, o'rgatishadi. Ana shu vaqt kechan yaxshi yashayapmiz, qo'shnilarim hammasi ahil. Hozir kelin olganmisiz, kelin? Keliningiz bormi? Voy. Kelin, navara kelinim ham bor. Navara kelin. O'zbekmi kelinlaringiz? Hammasini o'zbek-a olgansiz. Anaqa kelinlarim ham Lola, Nasiba, Barno. Bo'ladi, ana o'sha bolalari, navaralarim. Anaqa Donyor, Durdona, Zilola, Vasilya, Dinara, Kamila. Shunaqa o't anaqa qo'yilganda Iroda. Sovchilikka borganmisiz? Ha, borganman. Qudalaringiz qanaqa qabul qilishgan sizni? Yaxshi qabul qilgan, ahli yashayapmiz shu vaqtgacha. Ko'paysin opam, ko'p gapirib charchab qolmasinlar. Keling, bu tomondagi hayajonlarini ayollardan ham bir bilaylik. Opa, sizdan boshlaylik, mana. Xo'p, turasiz mikrofonni. Oksanaxon. Mana bu holat albatta ham quvonarli, ham o'zbek milliy g'urur degan narsa, mustaqilligimizni birinchi kunidan boshlaboq yoshlar ongiga, insonlar, odamlar ongiga milliy g'urur g'oyasi singdirildi va hali hanuzgacha buni yana ham chuqurroq singdirish kerak degan fikrim bor. Biza bu o'zbek xalqini, o'zbek millatini oladigan bo'lsak, juda qadim zamonlarga borib taqaladi. Bizni o'zbek xalqi ham boshqa ba'zi bir millatlar kabi tarixda eng buyuk, eng qadimiy inson. Mana shu hammamizga sevimli bo'lgan Abdulla Oripov, hammamiz o'qigan maktabda o'qigan hamma biladi. Masalan, bitta nimasini keltirsam, so'ylasin Afrosiyobu, so'ylasin Urxun qati, qo'xna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. Bu o'zbekning ijodi. Erkin Vohidov, men bitta qisqa nimasini aytdim. Boshdan oyoq maktabda yodlaganimiz yodizdi. Buni hamma biladi, hamma sevib yodlagan. Chunki bu yerda milliy g'urur yotibdi. Mana yaqindagina sport bo'yicha bizani farzandlarimiz yutib kelishdi. Shu yerda O'zbekistonning bayrog'i ko'tarilganda qanaqa holat ro'y berdi? Ko'zlaridan yosh oqdi. Qalbida milliy g'urur hissi kuchaygani uchun ko'zdan yosh oqib, shunchalik bir g'urur bilan o'zbek bo'lgani uchun g'urur bilan. Endi bizani O'zbekiston bag'ri keng, o'zbek xalqining bag'ri keng. O'zbekistonda hammamiz bilamiz, juda ham ko'plab millatlarga bag'rini ochib qilib, mana milliy madaniy markazlarni ochib qo'yilganini o'zi ham shunga guvohlik beradi. Rus madaniy markazi, qozoq, ingliz, nemis va boshqa ko'plab xalqlarga bag'ishlangan madaniy markazlarda bemalol, mana Koreys madaniy markazi juda ommalashib ketgan. O'tta ular bemalol O'zbekistonda o'z ona yurtida yurganda yurishadi. Rahmat, fikrlaringiz uchun keling. Bular aytib turib, keling, mana shu fikrlaringizga bitta dalil sifatida, isbot sifatida o'sha bizni bag'ri kengligimizdan bir o'ziga bir nima deydi, mehr ola olgan, bizni bag'ri kengligimizni o'zini badanida his qila olgan odamlardan ham eshitaylik, keyin yana sizga qaytamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Mana hozir mustaqilligimizga mavzuyimiz mustaqillik to'g'risida-da. Men o'zim gapiradigan bo'lsam, mana onam turkchankali, ya'ni Turkiya shahrini Bursa shahrida tug'ilganlar. Mana adam Ozarbayjon,
hozir ham Ozarbayjon shahrida yashaydilar. Mani tug'ilishimga kelsa, onam mana shu O'zbekistonga kelganlarida, mani kindik qonim tug'ilgan joy, mana shu O'zbekiston. Baribir aytadiku, ana kindik qoni to'kilgan joy boshqacha degan mana o'zimizda o'zbek anaqamizda bor-da shu so'zlar. Demak, siz o'zingizni hozir o'zbek deb tasavvur qilasizmi? Men o'zimmi? Ha, endi men Ozarbayjon millatiga xos bo'lganim bilan, lekin O'zbekistonda tug'ilib, kindik qonim shu yerda tug'ilgan. Men tug'ilganman-u, 2 kundan keyin yana Istanbul shahriga uchib ketganmiz. Mani bog'cha, maktabim hattoki universitetda ham san'at universitetini ham o'sha Istanbul shahrida Beshiktoshda bitirganman. O'zbek tilida qanday ravon gapiryapsiz? Buni sababi nima? O'zbekistonga mana onam prokuror bo'lganlar, O'zbekistonga ko'p kelib ketib yurganlar, shunda mana yetaklab yonlarida olib yurganlar-da, mana mana shu yerda bizani bu yerda ham mana uy joyimiz bor Istanbulda ham, lekin mana hozirgi kunda ham Istanbul shahrida yashayman, lekin O'zbekistonda ijodimni davom ettiryapman. Nancy Zayer, Toshkent telekanalining muxlislari, buni ko'pchilik insonlar, ayni muxlislarimiz taxallus deb bilishadi. Shunga izoh keltirib o'ting. Demak, yo'q, bu sizning haqiqiy ism-sharifingiz, to'g'rimi? Ha, meni ism-sharifim. Qulog'imga azon etilgan deydi-ku. Alhamdulillah, musulmonman. Qulog'imga azon etilgan ismim Nancy, familiyam Zayer. Onam Nesrin Zayir bo'lganlar. Nesrin xonim deyishadi. Nesrin xonim Zayir bo'lganlar. Endi onamni familiyalarida manman. Ismimni ham quloqimga mana shunaqa azon etib, anaqa qilishgan. Baribir mana mana shu O'zbekistonga kelib, O'zbekistonga turmushga chiqqanman. Hozirgi kunda 2 farzand onasiman. De mana shu aeroportdan chiqib ketayotganimda mana ishoninglar baribir aytadiku, ana vatan hissi deydiku, lekin Istanbuldan mana boshqa shaharlarga chiqqanimda shunaqa his bo'lmaydi. Kindik xonim tug'ilganigami, tug'ilganigami, mana shu O'zbekistondan chiqib ketayotganimda qanaqadir xursinish bo'ladi-da, ana ichimda vatanim degan narsa bo'ladi-da, xuddi bir narsa mana orqada qolib ketayotgandek bo'ladi. Va xolinki mana jo'jalarim yonimda bo'ladi. O'zim bilan birga borib, birga kelishadi. Lekin turmush o'rtog'ingiz o'zbekmi? Kim? Turmush o'rtog'ingiz. Turmush o'rtog'im o'zbeklar. Lekin mana hozir bir tendensiya mana shunday ketyapti. Bizda shu narsa trendga aylanib bormoqda. Istaymizmi, yo'qmi? O'zbek qizlari aynan turk yigitlariga turmushga chiqishni istashyapti. Siz esa xorijda tug'ilib, qo'shni davlatda tug'ilib, o'zbek yigitiga turmushga chiqqan ekansiz. Endi hammani o'zini hayoti bor. Demakki, taqdir. Allohim meni mana shu O'zbekistonga rizq nasibamni to'kib qo'ygan ekanki, mana shu O'zbekistonda mana rizq nasibamni terib yuraman deydi-ku. Lekin men juda ham baxtliman. Hech narsadan kamim yo'q. Mana jannat makon, ana shahrim deb bilaman. O'zbekistonni hamma narsasi mana qoraversa, yurt boshimizga shuncha sharoitlarni yaratib qo'yibdilar. Men o'zimni Istanbulli emas, O'zbekistonli deb his qilaman. Men O'zbekiston fuqarosi bo'lganimdan juda ham xursandman. Hozirgi kunda baxtli oilalardan bittasiman. Baribir ko'p chet ellarga chiqaman, chiqib ketayotganimda xursinish bo'ladi. Lekin mana shu samolyotda qo'nib, aeroportdan shunday kirganimda bilasizmi qanaqa? Men shu narsani ko'p his qilaman-da. Shunday kelganimda O'zbekiston, mana samolyot ayniqsa yerga qo'nayotgan paytdachi, ona tuprog'im degan narsachi, ana faxrlanish bo'ladi-da. Demakki, men O'zbekistonning farzandiman. Rahmat, rahmat kattakon fikrlaringiz uchun. Bularda mana turk Ozarbayjon millati va ular bizga qardosh millatlar hamda o'sha odatlarimizda, tilimizda yaqinlik bor va bir-birimizga kirishib ketishimiz unchalik qiyin bo'lmaydi. Lekin mana rus qizi, ukrain qizi bizga urf-odatlari va tillari umuman yaqin bo'lmagan ayollar, odamlar, ularda qanday kechgan ekan bu jarayon? Assalomu alaykum, Oksana opa, xush ko'rdik sizni ham. Mani onam ham Valentina Vasilyevnaga o'xshab, odamlar bilan tanishganlar Ukrainada. Ular talaba bo'lishgan. Talaba bo'lganda bir-biri yaxshi ko'rib qolishgan, keyin turmush qurishgan. Biz ham u yoqda tug'ilganmiz, yashaganmiz. Men 8 yoshimda O'zbekistonga kelganman. Kelganimizda o'zbek tilini bilmasdik biza. Endi mahallada o'sganmiz, biz buvimlar bilan birga turganmiz boshida. O'shancha o'zbek tilini o'rganganmiz. Uni ustiga odamlarni opalari, singillari biz bilan faqat o'zbek tilida gapirishgan, bizani til o'rganishimiz uchun ruscha bilishsa-da.
keyin maktab bitirgandan keyin maktabni qaysi sinfda o'qigansiz? Rus yoki o'zbek? Rus maktabda o'qiganman. Rus maktabda. Keyin Toshkent tibbiyot institutiga talaba bo'lganman. Talabalarimiz ichida meni juda ham o'zbek guruhida o'qiydigan o'rtoqlarim ko'p bo'lgan. Ular bilan men faqat o'zbek tilida gaplashganman. Ular ba'zida endi oldin literatura faqat rus tilida bo'lgan. Ko'p narsalarni mendan so'rashgan, tarjima qilib bergin deb. Shuning uchun men ular bilan har doim muloqotda bo'lganim uchun o'zbek tilini yana ham yaxshi o'rganganman. Hozir ham o'zimni ish faoliyatimda masalan bemorlarim bilan rus tilini bilmaydigan bemorlarim bilan bemalol o'zbek tilida gaplashaman. Demak, bilishimiz bo'yicha otangiz o'zbek bo'lganlar, to'g'rimi? O'zbeklar. O'z ona vatanlariga shu sabab kelganmilar yoki buni boshqa sabablari bo'lganmi? Ko'p sabablari bo'lgan. Masalan, baribir o'zlarini ota-onalari shu yerda turgani uchun ham kelganlar. O'shaning uchun O'zbekistonga qaytgan. Endi kelgan paytlaringiz yodingizdami? Sizni qanday kutib olishdi? Sizni boshqa oila a'zolaringizni, onangizni? Juda yaxshi kutib olishgan. Chunki biz doimo yashash uchun kelishimizdan oldin ham kelib turganmiz. O'shaning uchun hamma bir-birimizni tanigan, yaxshi kutib olishgan. Kelganimizda ham qolamiz deb kelmaganmiz, mehmonga kelgan bo'lganmiz. Endi taqdir taqozosi bilan qolib ketganmiz keyin. Shu sababli maktabimni ham u yoqda o'qiganman, 2-sinf, 3-sinfga kelganman. O'zbekistonning havosi yoqdimi, nima bo'ldi? Yoki odamlarning mehri yoqdimi, yoki uydagi bobo-buvilar jo'natmaymiz deb turib olishdimi, nima bo'ldi? Ha, shunaqa bo'lgan. Shu joyda biz bilan birga turdinglar degan. Yasirbek. Bo'limlar. Hamma bolalarim bitta joyda turishsin deganlar, shu sababli onam ham rozi bo'lganlar. Aka-uka, opa-singillar nechta oilada? Bitta ukam borlar, bitta singlim borlar. Ukam ham o'zimga o'xshab shifokor. Singlim o'qituvchilar. Ismlari nima aka-ukalaringiz? Biz Ukrainada tug'ilganimiz uchun u yoqda ruscha ism qo'yilgan bizga. Mening ismim Aksan, ukam Roman, singlim Olga. Mana bularda ko'paysin, yana boshqa ismlari bor ekan. Sizlarga ham o'zbekcha ism taklif qilishgan. Yo'q, bizga qo'yishmagan o'zbekcha ism. Rahmat. Mana o'zbeklardan ko'rgan, mana O'zbekistonda o'sha kelgan paytingizda bir ko'rganingiz, yodingizda qolgan, har doim gapirib yuradigan yoki eslab yuradigan biror bir yaxshilikmi, nimadir eslab qolgan joyingiz bormi? O'zbeklarni nimasi bilan nimasi yodingizda qolib ketgan? Qaysi xislatlari, qaysi jihatlari? Kelganimizda birinchi ko'rgan narsamiz bu katta pasudalar, mana tovoq deymiz-a, har xil gulli laganlar va ko'rganman, hayron qolganman, u yoqda bo'lmagan narsalar boshqacha. Shu narsa esimda qolgan. Hamma bir dasturxon atrofida bitta lagandan ovqat yeyish kerak bo'lgan, hayron qolganmiz. Shu esimda qolgan. Mana qadim, o'sha qadim deylik, shu 30 yil, 40 yil oldinlari erkaklarni o'sha chet davlatlarga armiyaga borishadi, o'sha harbiy xizmatga borishadi yoki xizmat safari bilan borib, juda ko'plab o'sha o'zlari bilan birga yorlarini topib olib kelish holatlari ko'p uchragan va hozirgi kunda ham shu tendensiya menimcha yana boshlangan, chunki ko'pchilik o'qishga borishyapti, ishlashga borishyapti va so'nggi paytlarda ko'p eshityapmiz, xitoylik kelin, yaponiyalik kelin, koreyalik kelin, rossiyalik kelinlar hozir yana ham ko'paygan va kim biladi, yana bir 20 yillardan keyin gap chiqdi ko'rsatuvining 1,050,000 sonlarida balki ular mehmon bo'lishar, nima deysiz? Nasib. Mana Aksana opa hozirda kardiolog vrach sifatida faoliyat yuritayotgan ekanlar va aynan COVID-ga qarshi kurashish markazlarida ham o'sha jonsaraklik bilan bemorlarga yordam qo'lini cho'zgan ekansiz, Aksana opa? Shu haqda ham ozgina aytib o'tdik. O'tgan yili bu pandemiya juda tarqalib ketgan sababli majbur bo'ldik. Faqat men emas, hamma O'zbekiston shifokorlari shu kasallik bilan kurashishga, shu sababli uyga ketmasdan ishlashga majbur bo'ldik. Menimcha endi bu yana biroz davom qilyapti, endi kamayib ketsa kerak. Siz kabi fidoilar ko'p bo'lsin deymiz, Aksana opa. Rahmat fikrlaringiz uchun. O'sha bunaqangi vaziyatlarda ba'zida o'sha mahalladagi ayollar qaysidir ma'noda o'sha yangi oilaning, o'sha ikkita millat o'rtasida tuzilgan oilaning bir yaxshi baxtli yashab ketishida yoki aksi bo'lishida asosiy rollarni o'ynab qo'yishlari mumkin, chunki o'sha qaynonani
har safar o'sha bizda kinolarimizda bor-ku, kinolarimizda ayniqsa sizning xizmat dunyolaringizda bor-ku, o'sha egovlab turishadi, fikrlarini o'zgartirib turishadi. Balki mana shunaqangi yaxshi bir yashab ketgan, yaxshi bir mahallalarga o'zbeklarning orasiga singib ketgan ayollarni ko'rib, balki fikrlari o'zgarib qolar shunaqangi buzg'unchi ayollar. Marhamat Farida opa. Umuman o'zga millatdan kelin tushsa mahallaga, qo'ni qo'shnilar unga qanday bir fikr bildirishadi? Faqat rostini ayting. Men haqiqatan hamisha rostini aytaman. Men yolg'on gapirishni bilmayman. Yo'q, siz gapirasiz. Boshqalar qanaqa gapirishadi? Shu vaqtda gapirib. Yo, o'shalarni tilidan gapirganimda. Bizda ham shunaqa mahallamizda, qo'shnimasin mahallamizda shunaqa Rossiyadan kelgan, armiyadan olib kelgan ayol bor edi. Otini vazira deb qo'yishgan. O'z ismlari kim edi? Bilmayman, ruscha ismi nima edi? Vazira edi. Vaziraga yaqinroq Vasila bo'lishi mumkin. Men shunaqa bo'lsa kerak, bog'chada ishlardi. Tili ham bir shirin, haligini muomalasi ham shunaqa yaxshi. Men o'zim ishqoz bo'lib ko'p gaplashardim. O'sha shirin til bo'lmaganda u bu yoqqacha kela olmasdi endi. Mana o'sha endi insonni inson qiladigan muomalada. To'g'ri. Uyining keyin qarang, shunaqa yaxshi ayolligidan sinisini ham olib keldi. Sinisini olib kelib, qo'shini o'g'liga berdi. Mana ular shunaqa yaxshi baxtli hayot kechirishyapti. Bola chaqalar bor, hammasini nomlari ham o'zbek, mana hayoti ham yaxshi, hech bitta bunaqa muammolar bo'lmagan. Hamma birdek qabul qilganmi shu kelinni? Mahallada. Mahallada ham. Chunkichi bilasizmi, mahallada yashaysizmi, qatda yashaganingiz ham agar shu insonning muomalasi yaxshi bo'lsa-chi, hamma yaxshi bo'ladi. Muomala rol o'ynaydi insonda. Shu rus kelinni o'zbek kelinlariga o'rnak qilib ko'rsatgan holatlaringiz ham bo'lganmi? Endi bu narsa ko'p bo'lgan. Chunki atlas lozim, atlas ko'ynak kiyardi. Lozimda yurardi, boshida ro'mol edi. Pastda yana shunaqa yurardi. Ishga borganda ham shu ko'ynagini yechmasdi. Yaxshi ko'rardi. Abzan o'z vaqtgacha o'zbek ayollarimiz kiymaydi-ku, lekin ular kiyardi, yaxshi ko'rib kiyardi. O'shaning uchun hozir bitta o'zi bilan gaplashgan bir rus ayolini gapini aytib beray. Qashqadaryoga kelin bo'lgan, eri olib kelgan o'sha yurtlardan. Hovli supurish kerak ekan. Menga qaynanam katta supurgi berib, "Mana shunday shunday qilib supurasan" desa, "Men shunaqa supurib ketibmanki, o'zani hovli darvoza atrof qolib qo'shlanikini ham supurib tashlayman" demak, shunaqa qilish kerak derdilar. Undan keyin endi qabul qilgan, islomni qabul qilgan musulmonni hajga borish to'g'risida gapirganlarida, "Endi bitta armonim qoldi" dedilar. "Yettita farzandim bor, hammasini uylab joyladim. Bitta armonim qoldi, shu hajga borsam niyat qilaman" deganlarni o'zim eshitdim. Juda ham zavq bilan tingladikdek hammamiz. Hammadan ham eng kulgilisi xamir qorish. Birinchi endi mani kiyimimni usti boshimni almay o'zgartirish kerak, chunki o'sha kelinga xos libosda bo'lishim kerak. Shuning uchun qaynanam menga atlasdan qanaqa tikadigan mashinalarda ko'rsatib beryapti. Atlas lozim, ko'ynak tikib berdilar. O'shani kiyib, men hovliga chiqib, hovli supurish, undan keyin ana kuvib pishish. Mishnaqa butun o'sha qishloqqa xos bo'lgan o'zbeklarning hamma urf-odatlarini sekin astalik bilan o'rganganini aytib bersa, bizga juda ham hayron. Naqfaq o'zlarini kelini qilmaydigan quldan kelmaydi, qilmayman deydi. Lekin nega unaqa deysiz? Rahim opa, biz o'zbek kelinlarini qilmaymiz. Ular lekin mehnatdan qochmaydi. Hamma ayollar mehnatdan qochmaydi. Lekin nima desangiz qiladi? Nima deb ishtiyoq bilan qilgan, zavq-shavq bilan gapirib bersa, biz ham juda ham kulgili chiqdi, ham hayratlanarli chiqdi. Mana bu shu o'zbek millatini qabul qilish va millatga xos bo'lgan barcha urf-odatlarni o'ziga singdirib borganligini gapirib berdi. Keling, mana shu joyda masalan sayramlik ham bordi. Sayramliklarimiz ham bor. Shunaqangi yaxshi, shunaqangi muomalali bordi kelinni shunaqa yaxshi olib boradigan. Ular bitta institutda o'qishgandi, keyin taqdir taqazosi bilan sayramga borib yashaydi. Qarang, bordi keldimiz shunaqa ham yaxshida. Yetib borsak, butun qarindosh urug'larniki olib boradi. Qatta to'y bor, qatta yig'in bor, albatta olib kiradi. Demak, ular ham mehmondo'st ekan-da, to'g'ri? Juda ham mehmondo'st, haqiqatda. Vaqti kelganda shularni chaqirib ko'rsatuvlarga olib kelganman. Mana mana shu kanallarni ko'rib o'tirishadi. Kelasi safar olib keling, gap chiqdi. Kelasi safar. Endi o'sha agar o'tib olsa, men olib kelaman o'shani. Men ko'p olib kelganman ularni. Ular inakin butun o'sha sayramga ko'rsatgan. Mana men O'zbekistonda televideniyada o'tirib, men tushdim deb hammaga faxrlanib gapirgan. Irsiyepa degan ayol mana 70-80 ga kirib qoldilar. Lekin tinmaydilar.
kelarlar, shu shifoxonada dam olarlar. Boshqa o'rtoqlarni ham olib kelarlar. Shu O'zbekiston, Toshkentni shifoxonalarda davolanib ketishadi. Juda ham bordi keldi yaxshi. Agar marosim bo'lsa, men o'zim hayron qolganman, xo'jayinim marosimlarida 3 soatda o'shatdan yo'l bekib paytida yetib kelishdi. Bir mashina bo'lib. Vaqti kelsa o'zingizniki yetib kela olmaydi. Lekin o'shatdan ular yetib kelishdi. Oqibatli ekan. Juda oqibatli. Men tan beraman bularga, baraka topsin. Juda ham yaxshi oila. Rahmat fikrlaringiz uchun. Mana shu uyga keladigan bo'lsa, bitta gap aytib o'tib ketay. Mana qarang, Turkiyadan, Ozarbayjondan mehmonlar kelishganda, mana shu to'y anaqasi keladigan bo'lsa, masalan, Ozarbayjonda ham, Turkiyada ham bitta narsasi bilan farq qilar ekan, u yoq ham musulmon davlat, O'zbekiston ham, lekin mana shu mehmon do'stligi bitta to'y qilsa, bir 500 ta, 600 ta kerak bo'lsa, 1000 talab odamni mehmon qilishi o'zi etib nima degan gap bu deb ketishdi-da. U yoqda masalan 10 kishi bilan ham to'y o'tib ketaveradi. Hozir mana karantin degani uchun ozgina qisqartirishlar bo'ldi. 5 tacha bo'lib qolgandir lekin, ha, lekin u yoqda 10 kishi bilan ham 7 kishi bilan ham to'y o'tib ketadi-da. To'y mana ZAGSga bordi, o'tirdi, yedi, ichdi, ketdi. Mana shunaqa. A lekin O'zbekistonda mehmon do'stligiga juda bir qoyil qolish kerak. Kerak bo'lsa ana minglab odamlarni chaqirib, hammani yedirib, ichirib katta qozonda ovqatlar, ana oshlarni, sumalilarni qilib, men o'zim mana bu yerdan Istanbul shahriga borganimda Navruzda mana shu O'zbekistonni urf odatini qilganimda hamma butun mahalla kelishganda, hattoki o'sha yerda televizorlarga ATV kanalida Turkiyada O'zbekistondan kelgan anaqa kelin deb mana ko'rsatishdi. Katta qozonda oshlar qildirtirganman. Vaholanki siz Turkiyadan O'zbekistonga kelgan kelasiz. Ha, sumalilar qildirtirganman. O'sha videolaringizni olib kelmasdim. Urf odatlarini ko'rishmagan-da, bunaqa urf odatlari. Yo, lekin YouTube'larda bor. Ana shularni olishganda O'zbekistonda shunaqa ekan deb Navruzni chaqirgin bizani deyishgan. Men Navruzni chaqirganimda katta sumali qiladigan joydan просто o'tib ketayotgan bo'lganmiz. Mashinada to'xtatdim, mana ko'ramiz dedim-da, to'xtatdim. Shunda menimcha o'shanda ham bir qanaqadir tadbirni qilib berishadi-ku, nima deydi? Navruz bayramiga bag'ishlab katta qozonda. Navruz saylida. Ha, ana nima deydi yana? Ana go'shti ham aralashtirib qilish. Halimlar bitta qozonda to'la osh bo'yapti. Yana sumalilar, bir narsalar. Yana tekinga tarqatiladi. Tomosha qilishdi. O'zbekiston juda ham boy davlat ekan. Sizlarning urf-odatlaringiz o'zi bu nimadir deyapti-da. Buni bizaga olib borish o'zi bo'lmaydi. Mana bu odatlaringiz bizdan hech kim ola olmaydi deb eshitdi. Hattoki Ozarbayjon kelgan mehmonlar ham bu juda bir boshqa narsa ekan. Sizlarning urf-odatlaringizga men qoyil qoldim deydi. O'shanda faxrlandingizmi? Juda ham faxrlandim. Yana bitta joyga borsak, shunaqa bir urf-odat bor ekan mana O'zbekistonda, oyog'i tegiga qo'y so'yish. Mana bu masalan hech qatda yo'q. Men Ozarbayjonda ham, Turkiya shahrida ham bu narsani ko'rmaganman, lekin ularni oyog'ini tegiga qo'yni olib kelib so'yishgan edi. O'zbekiston, mana O'zbekistonni shunaqa eslashadi. Samarqandga olib bordim, aylantirdim. Juda bir jannat makon anaqa shaharilik ekan bo'tladi dedi. Hattoki mana shu Samarqand shahrida eslayman, turpog'ini, keyin Xorazmda Ichanqala degan joyga olib bordim. Turpog'ini mana shu ko'ziga surishdi-da. Juda bir bizaga ham borsin. Bizani kelajakdagi farzandlarimizga ham yuqsin. Shunaqa sizlarni urf-odatingizlar, tarbiyangizlar degan narsani aytib ketishdi. Men o'zim ham haligacha hayron qolaman. Bir 1000 kishini chaqirib, to'y, mana gap degan narsalarimiz bor. Yana nima? Marakalar, kichkina bolaga mana sunnat to'ylarimiz bor-da. Juda bir mehmon do'st xalq-da. Men shundan ham O'zbekistonimdan faxrlanib ketaman-da. Chiroyli taassurotlar. Ha, juda yaxshi taassurotlarim bor. Bag'ri kenglik bor va mana shunaqangi go'zal davrada ham o'rtasida reklama qo'yib yuborishimiz mumkin. Hozir reklamaga navbat beramiz. Bag'ri kenglik namunasi. So'ng davom etamiz. Odan oldin mana urf-odatlar, milliy kiyimlar to'g'risida juda ko'p gap-so'zlar bo'ldi. Bu bizda oxirgi paytlarda biroz og'riqli masalaga aylanib qolgan. Yangi kelinlar, siz endi eski kelinlar toifasiga kirasiz, o'shaning uchun sizga taalluqli emas bu, lekin so'nggi paytlarda o'sha oilalarda yangi tushayotgan kelinlarning o'sha eng oddiy urf-odatlarini
bilmasligi, qilmasligi biroz bir muammolarga aylanib, oilalarda janjallarga sabab bo'lib, bizda gap chiqdi-da katta-katta mavzularga aylangani bor gap. Buni ko'pchilik eslasa kerak bizning muxlislarimiz. Mana shu urf-odatlarga yangi duch kelgan ayollar qanaqa qabul qilishar ekan? Keling. Yangi duch kelganligi uchun ham balki bu narsaga ko'nikish osonroq bo'lgandir bularda, qani? Aksana opa, marhamat, sizning fikrlaringizni eshitsak. Milliy kiyimlar masalasida siz kiyganmisiz atlaslarimizni, adraslarimizni, do'ppilar bor, ro'mollar bor. Maktabda o'qigan paytimizda, talaba bo'lgan paytimizda har xil konkurslarda qatnashganman, kiyganman. Uni ustiga xo'jayinim ham o'zbeklar, shu sababli to'yimiz ham o'zbekchasiga bo'lgan. Uydagi dress code haqida aytib bering, nimalar kiyib yurasiz? Kiyib yurgan edingiz o'sha yosh kelinchaklik vaqtingizda? Shu uy kiyimlari, endi iloji boricha o'zbek milliy kiyimlardan kiyganman. Kiygansiz, ro'mollar masalasida qanaqa bo'lgan sizda? Supurtirishmagan. Kerakmas deyishgan, qo'y degan. Keyin baribir o'zim supurganman. Ko'pchilik kelinlar orzu qiladigan oilaga tushgan ekan, sizga kerakmas, supurish kerak emas. Lekin kerakmas deyishgan bo'lsa ham, bular qilgan ekanlar. Qarang, Jasurbek. Demak, baribir o'zbekchilik degan narsa qonda bordi, otadan o'tgan baribir. Bor. Ko'paysin opa, sizda qanaqa bo'lgan 66-yillarda esaylik bor. Bersangiz. Supurish. Mikrofonni yaqinroq tutar. Nechida uyg'onardingiz? Ertalab nechida turardingiz? Nechida? Endi где-то yoz bo'lsa vaqtliroq. Shu 5-lardami, 5:30-larda. Endi hovliga tushganman. Ko'chani supurib, hovlini supurib, suv sepib, keyin choy tayyorlab, oyimga, dadamga. Buni sizga kimdir qilgin deb aytganmi yoki siz o'zingiz qilganmisiz? Endi qo'shnilarning kelinlari ko'rgansiz. Qatgan bo'lsa ko'rib, men ham kelganman. Men baravar bor edi endi yonuzida. Mahalla bo'lgandan keyin mahallani ishini domda sipirib tushmaysiz-ku. Mahalla bo'lgandan keyin nimalar kiygansiz, Valentina opa? Oyimga borganimda ko'ynay lozimlar berganda, endi kuzda borganda, anaqa keyin o'zi atlas ham kiyganman, o'zbekcha ko'ynayli kiyganman, hali ham bor kiyaman. Xo'p, hali ham bor. Ana bolalarim o'ylantirganida, qizlarni uzatganda ham hammasi anaqalar har xil atlasli moda edi-ku, endi hozir ham kiyishadi-ku yoshda. O'shanda hammasi har xil atlas, hali jugut atlas, hali bir nima atlaslarni uch xil, to'rt xil qilib bolalarimga ham berganda, o'zim ham kiyganman. Ko'paysin opa, mana siz hozir yosh kelinlar ko'proq ota-onasinikiga har hafta borishadi-da, kimdir bir oyda boradi. Siz endi uzoqdan kelgansiz. Qanaqa bo'lgan u Rossiyaga bor kel, xabar ol. Bir yilda bir marta boradi. Bolalarim naqa bir ikkitasini olib ketardim. Endi hozir уже bormaymiz. Ancha bo'ldi. O'zbeklarni eng yaxshi ko'rgan taomi qaysi sizning ko'nglingizdan joy olgan? Hammasini yaxshi ko'raman. O'zi kelganimda qilishini ham bilmaganman shu narsa. Bu yerda oyimli hammasini o'rgatganda даже тандырды нонам юбкаман. Хойл, хойл. Болар армияга кетиватканда өзим патр юбкаман. Хойл. Мухаббатның күчен карайм, севги нималар кылмайды? Нон хам япасан. Энди 5 ел яшабыз, албатта. Рахмат, рахмат. Хуҗайларны севганны яхшы күргәннәре өчен o'zbek xalqini barcha urf-odatlar, umuman o'zbek oynasiga singib ketishlarining bitta tomoni menimcha. Hozir bu ayolni hozir ko'rib turibman. Ularni tashqi ko'rinishdan sabr-qanoatliligi bitta tomoni bo'lsa, ikkinchi tomoni og'ir vazmin, har qanday qiyinchilikka chidab bardosh berib, og'irliklarida endi sabr qilib shu o'zbeklarni oilasiga singib ketib hamma urf-odatini qabul qilganlar. Gaplarda agar gap qaytaradigan, betga chopar, tilin zahar yoki man kibr xavo bo'lsa bo'ladigan bo'lsa,
Bular bu oilaga singolmasdi, vafodatni qabul qila olmasdi. Boyiga men aytgan ukrainalik ayol ham hammasini boyisi nima siz shunchalik o'zbek bo'lib ketibsiz desa, men xo'jayinimni yaxshi ko'rganman dedilar-da. Ana hamma gap nima deyotadi? Mehrda, o'sha muhabbatda. Muhabbatda bir-biriga munosabatda. Albatta. Hozirgilar mana sinamiy tiyib ketishyapti, tez buzilib ketyapti. Yo'l kira bermayman, yetib bora olmaysan. Ha, o'sha uchun sinovdan o'tganlari uchun mana yashab kelyapti. Shuning uchun ham xotin olsang uzoqdan ol deyishgan. To'ppa to'g'ri. Araslab ketib qola olmaydi. Ketib bora olmaydi. Qayerga boradi? Endi mana majbur bo'ladi. Studiyamizda yana bir pedagog o'tiribdilar. Hozirda maktab direktori lavozimida ishlayotgan ekanlar. O'g'loy opa, assalomu alaykum, xush ko'rdik. Sizda ham ta'sirli voqea bor ekan-a? Kelin oyingiz haqida. Studiyada o'tirib, eshitib o'tiribman Oksana opaning hayotlarini, Valentina opaning hayotlarini, shularni eshitib, biz ham oilamizda bu narsa o'tgan. Meni amakim 3-chi farzand Ukrainadan uylanib kelganlar. Va bizga bu juda qiziq bo'lgan. Endi men juda yosh bo'lganman, lekin keyingi hayotimizda ko'p so'rar edik, nima bo'lgan, nima qo'ygan, qanaqa kelin bo'lgan, nima qilganlar deb. Shunda onam, ammalarim aytib berishadi. Bular kirib kelganda yaxshi qabul qilingan ekan. Ham anaqa qaynotasi tomonidan, ham qaynonasi tomonidan. Demokratiya kuchli bo'lgan, o'z gapirish nimasi juda kuchli bo'lgan ekan. I shunaqa qadriyatlarimizni qadrlarida deydi. Shunaqa nimalarimizni nima qilardi? Biz daj ikkita qaynisingil, qaynisingillik qila olmaganmiz bularga deb gapirar edi. Ya'ni o'sha yerdan kelsa ham o'zimizni qadriyatlarimizni shunaqa kuchlik nima qilar ekan, daj o'zbeklardan yaxshi qilar edi, amal qilinar edi deydi. Keyin bular maktabda pedagog bo'lib ishlaganlar. Aynan O'zbekistonda, shu o'zimizni viloyatimizda biz 3-chi maktabimiz, keyin bularni nomiga atalib qo'yilgan, Kalamitsova Yevdokiya Aleksandrovna deb nomi ham berilgan. Maktabga nom berilgan. Maktabga nom berilgan. Ha. Keyin yana shuni aytib o'tishim kerak, farzandlariga hammasiga o'zbekcha ism qo'ygan, qizlariga, o'g'illariga. Nechta farzandlari bo'lgan? 5ta farzandlari bo'lgan, hozir ham opalarim bor. Lekin ularni biz Lyuba, Lyuda deb chaqiramiz, onasiga osonroq bo'lgan ekan shunaqa chaqirish. Aslida ularning ismi endi bizga Lyuba, Lyuda bo'lib ketganda onam aytardi, asli buni ismi Loloxon, buniki Lobar, pasportida shunaqa yozilgan degan. Aynan qizlarini xo'jalarga uzatgan. Endi bizda hozir mana xo'jalar nimalarimiz bo'ladi-ku. O'sha xo'jalarga uzatgan bo'lgan va ular o'zbekcha urf-odatlarimizni bizdan ko'ra yaxshiroq bajaradi. Chunki o'sha onasini tarbiyasi baribir o'sha kuchliroq nimasi o'tganmi, bizdan juda chiroyli qiladi. Hozirgacha mana Lyubopamlar bilan nima qilamiz va olamdan o'tayotganda shunday vasiyat qilgan ekanlar, meni qulog'imga azon chaqirtirib bilasizlar, o'zbek mozorlari bor, rus millatiga mansub mozorlarimiz bor. O'zbek musulmon mozoriga qo'yaslar deb vasiyat qilib ketgan ekanlar va vasiyati bajarilgan ekan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, shu bizni urf-odatlarimiz, urf-odatlarimiz qilinayotgan amallarimiz bularga ham yoqqan. Demoqchimanda, bular majburligidan emas. Ya'ni shularga ham to'g'ri kelganligi uchun, qadrlaganligi uchun, yoqqanligi uchun balkim shunaqa qilingan bo'lsa kerak. Majburlansa balki qilmasdi. Yo'q, bunda majburlanish bo'lmagan. Endi o'zim maktab direktoriman. Maktabimizda darslar rus tilida olib boriladi. Va aynan shu biz maktabimizda boshqa millat vakil o'qituvchilari juda ko'p. Nemislar bor, koreyslar bor, qozoqlar bor, qoraqalpoqlar bor. 7-chi maktab? Olmazor tumanida 233-chi maktab. Даже bitta o'qituvchimiz bor, Gasimova Elanurovani, Asitinka ular. Asitinka. Shulardan ko'p so'rayman-da. Ular o'sha tomonlarda tug'ilib, bu yerga kelgan, yashagani, O'zbekistonda tug'ilmagan ko'pchiligi. Keyinchalik ketib qolmaysizmi? Farzandlaringiz olib ketib qolmaydimi sizni desak, yo'q. Endi men u yerlarga borsam yasha olmasam kerak. Ildiz oti bo'lgan vatanim deb O'zbekistonni tan olganman deb javob qaytarishadi. Mana ko'ringki, qanchalik bizni O'zbekistonimiz o'ziga shu bag'ri kengligi bilan shularni o'ziga qamrab olgan demoqchimanda.
Anan ular ketgisi kelmaydi u tomonlarga. Shu yerda ishlaydi, shu o'zbek millat bolalarini tarbiyalamoqda va hokazo. Rahmat fikrlaringiz uchun. Yoningizda ham kasbingiz ham o'tirdilar. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik sizni ham. Rahmat. Shu o'rinda men ham ta'kidlab o'tmoqchiman. Men ham xuddi shu tumandagi maktabda o'z faoliyatimni olib boraman. Bizda ham bular hozir o'qituvchilarimiz haqida so'zlab o'tdilar. Men o'quvchilarim haqida gapirmoqchiman. Bizda ham qozoq, rus, Ozarbayjon, turkman millatiga mansub o'quvchilarimiz bor. Lekin u o'quvchilarimizni hech qachon men ayta olmayman. Bunisi qozoq, bunisi turkman, bunisi Ozarbayjon deb yo'q. Ular ta'lim rus tilida olib borishsa ham, lekin hammaligisi uje o'zbek millatiga mansub deb bo'lib ketishgan. Urf-odatlari, o'zini tutishlari ayniqsa menga juda ham yoqadi. Ayniqsa qizlarimiz haqiqiy o'zbek mahallasida yashab turganligi shunda ko'rinib turadi. Hech kim ularni rus qizi ekan yoki Ozarbayjon qizi ekan deyishmaydi. Urf-odati, o'zini tutishi, hattoki o'zbek tilida assalomu alaykum deb salom berishi ham bu hammani kelgan hattoki bizning maktabimizga kelgan mehmonlarimizni ham hayron qoldirishadi. Asl o'zbek o'quvchilari ular bilan qanday aloqaga kirishgan? Juda ham yaxshi holatlar bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, hech qachon unaqa holatlar bo'lmagan. Ular bir-biri bilan juda ham yaxshi munosabatda bo'lishadi, sababi baribir O'zbekistonda aksariyat o'quvchilarimiz O'zbekistonda tug'ilishgan, lekin ularning millatlari rus, boshqa millat vakili bo'lsa ham ota-onalari nima bo'lganda, shuning uchun ularning O'zbekistonda tug'ilganligi ularni bilinib turadi. Chunki bir-biriga bo'lgan munosabat, bir-biriga bo'lgan hurmati yaqqol o'zini namoyon qiladi hammasi ularni. Bugun sizlarning qatoringizda Viktor Fedorko degan bir Viktor Nikolayevich Fedorko ular bizani bo'lishlari kerak edi, lekin kela olmadilar. Ma'lum bir sabablarga ko'ra ular bizani eng matematikan oldi ustozlarimizdan biri, olim darajasidagi ustozlarimizdan biri. Nafaqat Toshkentda, balki O'zbekistonda, Rossiyada va boshqa chet davlatlarida ularni ko'pdan-ko'p kitoblari, har xil qo'lyozmalari nashr qilingan juda ham ko'p geografiya fani o'qituvchilari ular, doktor nauklar. Juda ham ko'p nimalari turli davlatlarda o'z anaqasini topgan. Biz chet ellarda adashmasak, o'sha O'zbekiston nomidan chiqadilar, to'g'rimi? Albatta, xuddi shunday. Bu albatta o'sha bu biz uchun iftixor, Toshkent uchun, O'zbekiston uchun va bizning maktabimiz uchun bu juda ham katta faxr. O'g'il opa, fikrlaringiz bor edi, marhamat. Ozgina qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchiman. Haqiqatan bu o'qituvchimiz даже ko'rinishlari ham o'zbekka o'xshaydi. Ba'zida mashinada birga ketib qolsak, tushib qolganda shunaqa o'zbekcha gapiradiki, bizdan chiroyli gapiradi. Ifodalik, shu aynan o'zimizni milliy tilda gapirganda, ularda kim ko'rsa o'zbek deb o'ylaydi. Keyin tushib ketayotganda, "Mayli Viktor Nikolayevich, yaxshi boring" desak, shunday qaraydi-da, "Ey, bular rusmi?" deydi. Hatto shu darajada. Ha, yana bir nimani aytib o'tib ketmoqchiman. Aynan shu hozir mana aytib o'tilganidek, millat vakillari bizning urf-odatlarimizga shuna qo'shilib ketganki, Navruz bayramlarimizga bizni shu marakalarimizda o'tirib duo qilganimizda qo'lini ochib duo qilishlari bizni juda ham quvontiradi. Chunki biz bilan birgalikda hamma hamjihat bo'lib to'y tadbirlarimizda ham biz urf-odatlarimizni aynan hurmat qilgan holatda qatnashib kelishadi. Qisqa qilib aytganda, o'zini agar u begonadek tutmasa, o'zbek xalqi hech qachon begona bo'ladimi, u boshqa millat vakili bo'ladimi, boshqa din vakilimi, o'zidan hech qachon itarmaydi-da. Albatta. Buning uchun albatta o'sha insonlar tomonidan ham mehr berilishi, o'zini ochishi kerak-da bizga, to'g'rimi? Shunaqa. Yana bir nimani aytib ketaydi. Ba'zida Rossiyadan bizga mehmonlarimiz keladi va ular kelganda o'quvchilarimizga qarab, sizlardagi baribir ta'lim tarbiya o'zgachaligi ko'rinib turibdi deb aytib ketgan joylari ham bor. Chunki ta'limning yonida tarbiya ham bor. Tarbiya, albatta, o'quvchilarimiz qo'liga ko'ksiga qo'yib, assalomu alaykum deb ular kutib olishlari, turishlari, koridorda o'tib ketayotganda chetga sal o'tib turib, nima qilishlari juda ham ularni quvontiradi. Aytadi, bizdagi o'quvchilar to'g'ri deydi. Ularga o'xshaganmi, lekin sizlarda baribir o'zgacha bir tarbiya ko'rinib turadi maktabingizlardan deb ketgan. Rahmat fikrlaringiz uchun. Bizning tarbiya birinchi, ta'lim ikkinchi. Buni isbotlangan, fanda ham isbotlangan. Yaxshi tarbiya olmagan bola ta'limni ham o'ziga olmaydi. Albatta, albatta. Hozirgi vaqtga kelib, dunyoning juda ko'p mamlakatlarida o'zbek tiliga ham ehtiyoj tug'iladi, ham qiziqish, ham o'rganishga bir alohida o'rin nima qaratyapti, e'tibor qaratilyapti. Keling, sizga bitta savol beraman. Mana O'zbekistonda tug'ilib o'sgansiz,
O'zbekistonda yashaysiz. Alhamdulillah. Siz hech qachon qachondir bir o'ylab ko'rganmisiz, nima uchun men O'zbekistonni yaxshi ko'raman deya? Va javob topganmisiz? Keling, shuni. Men nechun sevaman O'zbekistonni? Shuni o'zi Abdulla Oripov shu she'ri o'zi menga nima deydi, isbot bo'la oladi. Keling, bitta taklif bildiraman. Mana shu savolni hamma studiyamizda o'tirgan mehmonlarimizdan so'raymiz. Nima uchun ular O'zbekistonni yaxshi ko'rishar ekan? O'zbek xalqi intilyapti, bag'ri keng. Shu O'zbekistonga turmushga chiqqanman. Ikkita farzandim, o'g'il farzandim bor. Ikkalasini mana shu O'zbekistonda, Toshkent shahrida tug'ruqxonasida, deydimi, O'zbekistonda, ya'ni keltirganman. Dunyoga keltirganman. Demakki, men mana shu O'zbekistonda farzandli bo'ldim. Ular kelajakda O'zbekistonda yashashadimi sizning rejalaringizda? Mana shu savolingizga mana Dilfuza degan, Go'har degan, dadajon Jahongir degan o'rtoqlarim bor. Shular mana hozir ertalab efirga kelishimdan oldin ham aytishdiki, "Sani bitta oyog'ing Istanbulda, bitta oyog'ing Toshkentda, O'zbekistonda. Lekin sen baribir ertaga mana shu farzandlaringni olib chiqib ketasan. Men mana keyingi haftaga Istanbul shahriga ketamiz, men farzandlarim bilan o'qishni boshlamoqda." Demak, u yerda o'qishadi? Ha, o'qishlari u yoqda. Endi bu yerda ham bor, Westminster shkolada o'qiydi. O'shaning uchun u yoqda ham, bu yoqda ham o'qiydi. Uylantirish masalasiga yaqinda menimcha murojaat qilasiz. Mana shuni Dilfuza bilan Go'har o'rtog'im aytdiki, "Maniki qiz dedi, saniki o'g'il. Kequda bo'laylik, ani do'stligimiz abadiy bo'lsin. Sen o'sha yerga ketib qolmasliging uchun bitta ish qilaylik, o'rtoq. Ani o'zbekcha urf-odatlarimiz yana bor ekan. O'sha hozir aytdingiz, quloqini chilatib qo'yib, nima? Anaqa deshib ketdim. Imom domlamizni chaqirtirib, niyat qilib qo'yilar ekan-da, ana shirinliklar bilan bir chiroyli yana bitta urf-odatimiz bor ekan, shuni gapirib o'tishdi menga. Men aytdimki, "Yo'q, hali kichkina, katta bo'lganda nima bo'ladi, qo'yadi." Lekin men bitta narsani bilaman. Ozarbayjonga ham, Turkiyaga ham, Amerikaga ham hech qattan men nima deydi, farzandlarimni u yoqdan uylanishini, u yoqlarda qolib ketishini men xolamayman. Mana shu o'zbek qizini, o'zbek millatiga mansub o'zbek qizini xudo xolasa mana shu ikkita farzandimga olib beraman. Ko'paysin xolaga o'xshab, muhabbat orqali mana shunday oldingizga olib kelsin. Farzandlarimni O'zbekistonda qolishini, O'zbekistonda oila qurib, yana o'zini hayotini davom ettirishini va xolayinki o'qishlarini ham mana shu yerda institutlarga xudo xolasa mana shu O'zbekistonda hozir mana Westminster shkolada o'qiyotgan bo'lsa, yana bir bor aytib o'taman, mana yurt boshimizni juda bir katta anaqa berib qo'yganlar bizaga. Nima deydi? Imkoniyatlarimiz juda ham ko'p. Shu yerda maktabda o'qishim mumkin, u yoqda davom ettirishim mumkin. Dokument, hujjatlar, mana qog'ozbozliklarni juda kamaytirib qo'yishdi. Ayniqsa menga juda bir nima deydi, qulay keldi, deb. Siz aynan shuni mana farzandlarim yaxshi ko'rasiz. Ha, Ozarbayjonga borsa ham o'qa oladi, Turkiyada ham o'qa oladi, O'zbekistonda ham davom ettira oladi. Men shundan xursandman. O'shaning uchun o'zimizda ham mana institutlar anaqalar juda ham rivojlangan. O'shaning uchun men farzandlarimni mana shu O'zbekistonda o'qitaman. Shu yerda bitiradi, shu yerda ilmini, shu yerda tarbiyasini oladi va o'zbek qiziga inshaalloh niyatda endi bu yaxshi niyat yarimol deydi-ku. Nasib to'ylaringizga taklif eting. Xudo xolasa, ha, o'zbek qiziga uylantiraman. Mana shu o'zbek to'ylariga Ozarbayjon shahrini, mana shu mehmonlarni qarindosh urug'lar bor, turkiyaliklar ham haliga qarab turishdi, hammaligini chaqirib, mana shu yerda chiroyli to'y qilaman degan niyatdaman. Lekin baribir o'sha taklif o'z kuchida qolishi kerak. Quloqini tishlatib qo'ying. Men quloqini tishlagan qizning holi voy bo'ldi degan qo'shimcha. Albatta, albatta. Mana shu dugonam Go'har bilan Dilfuzani anaqasiga qizlariga anaqa qilamiz. Mana mana shu imom domla deymizmi? Majdan men so'rasam, haqiqatdan shu urf-odatimiz bor ekan. Kelinglar, mana shu narsa bor, chiroyli qilib shirinliklar bilan kelinglar deb chiroyli qilib tushuntirib berdilar. Men qo'shilaman. Men faxrlanaman deydi-ku. Farida opa, marhamat. Bu O'zbekistonda tug'ilib, O'zbekistonda yashaganimga Allohga shukr qilaman. Boshqa yurtlarga bordim, Nurlat shahriga bordim, Ufalarga bordim. Qanaqadir o'tdi, o'zimni hech bir erkin his qila olmadim. Tezroq hali yosh bolani bir joyga borsangiz, uyga ketaman, uyga ketaman deydi-ku. Xuddi shunaqa biza bir 10 kun, 15 kun qoladigan joyimizdan biz bir haftada ketamiz turib oldim men. Balki o'sha siz ham yoshligingizda kelin bo'lib tushishingiz kerak edi-da, unda boshqacha bo'lardi. Unda boshqa, lekin hozir men shu O'zbekistonga shu samolyotdan tushayotganda shunaqangi erkin nafas olamanki, hammasi o'zimniki deyman-da. Meni hammasi meni xuddi taniydi deb aytdi.
bu yoqqa borganda begonalarning ichiga kirib qolamandi, qanaqadir o'zimni noqulay his qilaman, lekin o'sha Nurlat shahrida yurganimda qayerga borsam, siz o'zbekmisiz dedi. Men hayron bo'ldim, ha men o'zbekman dedim. Men aytdim, men hech kim aytmadi-ku ularga men o'zbekligimni. Qayerga borsam meni o'zbekligimchi o'shalar bilar ekan-da. Bizga qanaqadir o'zbek millati ajralib turar ekan. Bizami ulardan bilmadim, lekin haqqi borganda men siz o'zbekmisiz degan savolga men faxrlanib, Allohga shukr. Shu O'zbekistonda tug'ilib, O'zbekistonda yashaganimga men Allohga shukr qilaman. Shunday yurtimiz bor, juda go'zal. Mana qarang, sayr qilsangiz hamchi, boshqa yurtga borib kelishingiz ham hojati yo'q. O'zbekiston shunaqa chiroyli bo'lgan. Allohga shukr. Prezidentimizga rahmat. Bu mustaqilliklarni yaratib, shunaqangi chiroyli hayotda yashayapmiz. Biz qiyinchilik ko'rganmiz. Juda ko'p qiyinchilik ko'rganmiz. Shunaqa rohat farog'atda yashayapmiz. Allohga shukr qilaman. Hamisha tinchligimiz yo'qolmasin. Rahmat fikrlaringiz uchun. Yana bitta gap aytib o'tay, mana mana shunda, masalan, Ozarbayjon, Turkiya shahri. Men esimdan chiqarib qo'yishim kerak emas. Mani onam Turkiya shahridanli. Ona o'shaning uchun men aytib o'tamanki, do'stona deydimi, nima deydi? Qondosh. Qarindosh, qondoshmiz, musulmonmiz, avvalan bor musulmon ekanmiz, mana Arabistonda ham musulmonlar bor, Turkiyada ham mana musulmon davlat, besh mahal namozda, Ozarbayjonda ham. Deymanki, bu millatchilik emas, bu millat emas, bu do'stlik. Yana bir bor aytib o'taman. Kindik qonimiz to'kilgan joyni vatanimiz deb qabul qilar ekanmiz-da. O'shaning uchun masalan Ozarbayjon millati ham, Turkiya millati ham o'ziga xos urf-odatlari bor, o'ziga xos chiroyi bor. Do'stligimiz abadiy bo'lsin, do'stligimiz hech qachon yo'qolmasin, millatchilik qilmaylik. Rahmat, rahmat. Millatchilik qilmoqchimasmiz. Endi Ko'paysin xola sizga yuzlanmoqchimiz. Siz nima uchun O'zbekistonni yaxshi ko'rasiz? Nima uchun umringizni mana shu yerda o'tkazdingiz? Marhamat, mikrofonni. Ko'rmasa, yo'qmagan bo'lsa, сразу ketardim. Nimaga yaxshi ko'rdingiz? Ko'paysin xola. Nima ko'rdim? Yomon ko'rish mumkinmi? Shu yerda urf-odatlarimiz hamma narsa menga yoqadi. Yoqqan. Temboli 55 yil o'sha mahallada turaman. Bitta mahallada 55 yil. Bitta mahallada 55. Hatto o'zbeklarning o'zi turishmaydi, ko'chib ketishadi. To'g'ri, to'g'ri. Yaxshi ko'raman. Aksar opa sizdan so'raylik. Mana boya savolim savol bergan edim. Sizda o'zbekcha ism bormi deb? Yo'q dedingiz. Lekin sizda o'zbek qizlarining qaysidir bir ismini yaxshi ko'rishingiz mumkin-ku? Bormi shunaqa ism? Ko'p, bunaqa ism. Eng yaxshi ko'rgan qizlarning ismi. Masalan, Lola. Lola. Siz O'zbekistonni nima uchun yaxshi ko'rasiz? Tog'dagi lolalari uchunmi, bog'dagi atirgullari uchunmi? Ob-havosi, shirin mevalari uchunmi? To'g'ri, aytganingizdek, masalan, ko'p imkoniyat bo'lgan, ko'p joylarga borib ham ko'rganman o'zimni ish faoliyatim yuzasidan. Lekin u yerda bir necha hafta yoki kun turib, yana qaytgim keladi, chunki bizda havosi ham yaxshi, mevalar hammasi yaxshi. U yerda chiroyli bo'lgani bilan, lekin shirin emas. Xorijga borsangiz, O'zbekistondan nimalarni olib borasiz ko'proq? Agar mehmonga ketayotgan bo'lsak, obязательно naqa boramiz, meva boramiz, o'zimiz quruq mevalarimizni boramiz. O'zingiz ham sevib iste'mol qilasizmi? Yoqadimi o'zingizga ham? Ha. Shu imkoniyat ko'p bo'lgan ketishga yoshroq paytimizda, lekin endi hamma qarindoshlarimiz shu joyda turgani uchun ketmaganmiz. Mana siz afsuslanmaysiz ketganingizga. Farzandlaringizni yaxshi ko'rishadimi jon dilidan? Yaxshi ko'rishadi. Hozircha uyda bunaqa ketish mavzusi bo'lmagan. Shu ketish haqida gaplashilmagan oilada. Yo'q, unaqa mavzu ochilmagan. Hech kim. Albatta, bu joyda baxtliligidan, bu joyni baxtliligidan dalolat beradi. Albatta, ota-ona baxtli bo'lsa, farzandlar shu narsani ko'rib his qilib turishsa, shubhasiz, ular ham mana shu vatanni yaxshi ko'rishadi. O'zbekiston haqida shoirlarimiz Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, boshqalar juda-juda mazmunli, chuqur mazmunli she'rlar yozib qo'yganda, shu bitta misra esimga kelib qoldi. Qayga borsam g'oz yurar men boshda do'ppi o'zbegim. O'zbek o'zini boshda do'ppisi bilan faxrlansa, hattoki do'ppisi bilan faxrlansa arzidi. Hozir Faridaxon aytdilar, o'zbekmisan deb so'raganlarida. Turk tarovatimizdan tashqari milliy kiyimimizni o'zimizga xosligi ham ajralib turishi kerak. Rahmat, fikrlar uchun bizda juda tez faqat.
Xayrlashyapmiz jonim. Yana bitta yakuniy ana. Yakuniy. Talash bo'ldi bu. Efir vaqtimiz chegaralangan. Mutabar mening vatanim, sharaflar, shonlarga to'liq vatanim. O'lsam ayrilmasman quchoqlaringdan. Mana bitta narsani aytib o'tay, mana butun emas, ayrim shaharlarda yong'inlar chiqib ketdi, to'g'rimi? Yong'in, otishmalar, pichoqvozlik, hattoki qurollarda yurishlar, mana hozir yana qo'shni davlatlarimizda notinchlik, lekin mana shu O'zbekistonimizda mana shu notinchliklar ko'p bo'lsa ham, dengizlarimiz turgan joyda toshib ketyapti, uylar nima deydi, uylarni farzandlarimizni oqizib ketyapti, nima deydi? Suv toshqinimi? Suv toshqini bo'yapti. Mana hamma joyda, mana shu qo'shni davlatlarimizda da notinchlik bo'lganda ham, lekin mana hozirgi kunda ham mana shu virus, mana koronavirus hammamizni boshimizga, butun dunyoni anaqasiga kelsa ham, lekin o'zbek xalqi mana shuni aytib o'tish kerak, juda ham qat'iyatli, juda ham sabr toqatli. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin, har doim shunaqa yashnab gullasin. Rahmat, rahmat uchun niyatlaringizga qo'shilamiz. Tinchlik, osoyishtalik O'zbekistonimizni hech qachon tark etmasin. Bizning yurtimizda 130 dan ziyod millat va elat vakillari istiqomat qiladi. Shunday ekan, barchamiz ahil inoqlikda, bag'rikenglikda yashaylik. Gap chiqdida ko'rishguncha salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Hammaga rahmat.